Soch sprey, soch maska, vitaminli shampun, vitaminli розовый sprey, undan tashqari terlashga qarshi sprey, qosh kiprik ostiradigan serum hamda oqartiruvchi krem, shampunlarni retseptlari sizga o'rgatiladi. Va undan tashqari faqatgina retseptlar berib qo'ymaymiz, balki kurator nazorati bo'ladi. Savollaringizni bemalol beradigan bo'lsangiz, javob berishga tayyormiz. Undan tashqari biz sizga qanaqa qilib onlayn magazin ochib, reelslar orqali o'z mahsulotlaringizni sotishni ham o'rgatamiz. Ba'zi orangizda bilmaganlar bo'lsa, man reelslar bo'yicha ishlayman va reelslar orqali o'z xizmat ko'rsatishimni, mahsulotlarimni, onlayn mahsulotlarimni, qanaqadir kurslarimni hamma sotuvini reelslar orqali amalga oshirib kelgan qizman. Va qanaqa qilib reelslar orqali mijozlar yig'ish, qanaqa qilib reelslar orqali auditoriya yig'ish, o'zingizni mahsulotingizni tanitishni ham aynan bu kursimda o'rgatmoqchiman. Shogirdlik kursimizga yozilish uchun faqatgina Telegramdan Almariyaz admin deb